Assalomu alaykum. Biz kuzatuvchilar navbatdagi darvozamiz Andijon Jahon bozoriga keldi. 1.8 lis 10 darvoza. Yo'llar 10 tagi shveler bo'lgan. Lislar 1.8 2 qavat, istiklavatalari bor. Fasoni Dubay poson deydi. Ko'rib turganingiz Dubay poson deydi. Nerjevekalar qorasidan bo'lgan. Xohlasangiz sahiyasi tepasini bek o'qib yetdik, ochiq ham qilib berishimiz mumkin. Zamonlar Latviya zamon bo'ldi. Narxlari 1.200.000 dan 1.5 milliongacha narxlanadi materialga qarab turib. Agar kimning kerak bo'ladigan bo'lsa, ekran tagida nomerlarimiz bor. Agar videomiz yoqsa, like tugmasini bosib qo'yishga umiddamiz. Biz to'liq orqasini ham ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Mana ko'rib turgan orqa tarafi. Orqa taraf ham lis bo'lgan. Uloq bo'lmagan. Tekis. Agar videomiz yoqsa, like tugmasini bosib qo'yishga umiddamiz. Shandonlar ham pochimnili bo'lgan. Sentr ruchkani ham yaxshidan qo'yganmiz. Oddiysidan qo'ymaganmiz, sentr zamoni originaldan qo'yilgan. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, ekran tagida nomerlarimiz bor. E'tiboringiz uchun rahmat.